Bosdingizmi? Yozni kachilasiz umuman tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu narsa oldin Xitoydan olib kelinardi, endi o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Garantiya berishyapti. Qarang, 500 kilo ko'taradi, 3 kishilik turish komplekti narxi 3.900.000 so'm. Bundan tashqari mamlakatga bir kishiliklari bor. Buning narxi 1.5 million so'm. Serialariga ham, kachitasiga ham javob berishadi. 2 kishiligini narxi komplekti 2 million so'm. Bundan tashqari taxta stol stullar bor. Bularning narxi 1.600.000 so'mdan 3 million so'mgacha 4 kishilik, 6 kishilik, 8 kishilik har xillardan bor. Bundan tashqari kachilani olib tasib so'raganlar uchun mamlakatga holatdasi bor. Tevasi leksan, orqasi leksan. Bu navesi yo'qlar uchun buni narxi 6.5 million so'm. Xuddi shuni bannerli holatdagisi bo'ladi, 1 million so'm arzonroq bo'ladi. Bundan tashqari mamlakatga holatdagisi bor. Razmeri 2 chekani hisoblasa 2.40, o'rtasi 2 metr. Mamlakatga joylari ham alohida bo'lib yotadi. Juda ham qulay. Ya'ni dam olib yotsangiz ham bo'laveradi. Narxi leksanligi 3.800.000 so'm, oddiy bannerli bo'ladigan bo'lsa narxi 3 million so'm bo'ladi. Har xillardan bor. Assortiment juda ham keng. Ko'rib turganingizda stol stullar hammasidan bor. Ob'yom juda ham katta. Dastlabki kelishilgan narxlarda bo'ladi. Xudo xolasa, ekran nomerlarga aloqa qilishga live qo'yib qo'ying. Jigar, siz uchun obzor qilyapman. Salom.